Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana endi Buqa bozorga o'tdik. Buqa bozorida xohlasa sizlar uchun chiroyli qilib yoritib beramiz, akalar. Bittadan laykni bosib, obuna bo'lmanglar, obuna bo'lib ko'rasizlar. Assalomu alaykum. Aka, hormang. Aka, buqamiz yoshlari nechida ekan? 25 million deyapmiz. Hop, 23 million qilishdi. Hop. Bermadingiz. Yurib yo'q. 25 million qilishibdi, 23 million qilishibdi. Yoshi nechida, aka? Yoshi 2 yoshga endi boribdi. Bu hali kurak chiqarmagan. Yoshi. Hali bu Telefon raqam qoldiramizmi? Orqalarda akalar. Telefon raqam qoldiramizmi, tog'a? Telefon raqam qimmat. Ha, bo'ldi. Aka, bu kimdan aka? Necha pul ekan narxlar? 23 million. 23 million deyishyapti ekan, akalar. Necha pul qilishdi, aka? 18 qilishibdi. Telefon raqam qoldiramizmi? Bo'ldi, bozor bersin o'zi. Mana aka, 18 million qilishibdi, 23 million ekan. Mana akalar, haqiqiy qora o'sha o'tib dahshat variant. Yillar uchun. Aka, bular kimdan, aka? Sizlardan emasmi, aka bu? Urushi o'ta dahshat. Ustoga hormang. Baho bo'ldimi, aka, mol? Narxlari necha pul ekan? 30 million deyishyapti aka narxini. Baho qilishdimi? Necha pul qilishdi? 23,5 ga berishmabdi. Akalar, mana o'ta dahshat varianti. Qassob akalarimizdan maxsus. Aka, mol kimdan aka? Sotilibdimi? Kilogramga 60 dan sotilibdi, akalar. Go'shtga pichib olishibdi. Ammo urishi o'ta dahshat ekan. Bunisi kimdan, aka? O, mol sizlardan emas. Ustoga bu baraka bo'ldimi? Necha puldan bo'ldi? 62,5 dan baraka bo'libdi, akalar, mana bu qo'miz. Holatlari o'ta dahshat. Zo'rdan bular. 500 kilosi. Assalomu alaykum. Aka, hormang. Bu sizdanmi, tog'a? Yo'q, aynan. Ustoga sizdanmi? Baho qilishdimi, aka? Necha pul qilishdi? 24 million qilishdi. Siz necha pul deyapsiz? 28 deyapti. 28 deyapsiz. Telefon raqam qoldiramizmi, aka? Sotaveramiz buni. Sotaveramizmi? Bo'ldi, gap yo'q. Savdo qilmaydi. 824 million qilishibdi. Ish ko'p paytda telefon Mana akalar, haqiqiy tiniq variant. Qaysi biriga bo'lyapti ekan aka? Eng chekkadagimi? Aka necha pul qilyapsiz? 23 million 200 ming ikkinchi buqa. 23 million 200 ming ikkinchi buqa qilishyapti. Bo'yinlikka, ko'hraylikka. Ko'hrayni ham Bu yoqlar kimniki bular? Maniki. Bir narxlar bilan tanishtirib o'tmaysizmi aka? Aka 25 million usta savdo bo'lyapti chekkadagi. O 25 million do'stda savdo bo'lyapti, ammo chekkadagi. Mollar 24 usta savdo bo'lyapti aka akalar. Unisini 24 ga picha o'tib beraman. Akmaljon bo'ling. Xudo Aka, obunachilar ham samasini bitta joyga so'rasa necha puldan berasiz aka? Hisob chiqqanmi? Telefon raqam qoldiramizmi? 94 94 lik 77 necha? 177 177 48 77. 48 77 akalar. Mana bu so'raganlar uchun oldin ham ko'rsatamiz. Bemalol murojaat qilaverasizlar akalar. Mana shular 24 dan baho bo'lyapti ekan akalar. Oldi holatlar. Это идея baholasi. Akalar bo'lmasa xudo xohlasa Novvoz bozorimizdan o'z nihoyasiga yetdi.